Assalomu alaykum, Instagram obunachilarimiz va YouTube obunachilarimiz. Mana bu Lemken pluglar bor-ku, Lemken pluglar ana shuni nechasida bu? Shuni yunib втулка qilib beramiz. Buni teshiklari tuxum bo'lib qolgan ekan. Shuni yunib nima qilib beramiz. Buni ichini yunib, расточка qilib, втулка qilib beramiz. Заводской bilan, xudo xohlasa, luftlari qolmaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, qilib beraveramiz заводской qilib. Palislari bor. Palislar ham zo'r qilib yasab beramiz. Mana bu yigitimiz Azizbek. Rospadanni jaydari ballaridan. Bu presschi, bu jo'ram, press apparati bor, press qiladi.